Yoshingiz nechida? 55. Pardani tagiga olib borib tashlayapsiz-da kirdi. Pardani tagiga olib borib tashlayapsiz kirdi deyman. Ochilyapti siz. Pardaga yopishtirib qo'yibsiz-da. Parda ham qimirlayapti, uni tortib olaman desa. Ha? Og'riyapmi? Yo'q. Menimcha kovladingiz, pardani tagiga yopishtirib tashlagansiz kirdi. O'quvchisiga tiqdingizmi? Pardani teshib qo'yishga sal qolibdi-da. Og'rimadimi kuchli? Yaqin yetib bormadi yo'q. Og'rimadi. Yaqin yetib bormadingizmi? Ha, yetib bordi yo'q. Hozir ko'rasiz-da. Bu pardani tagida ishlayapman. Mana qarang. Mana nog'ora pardangiz tagidagi kir yopishib turibdi, ko'ryapsizmi? Pardaga yopishib turibdi. Mana shu yopishtirib tashlagansiz nog'ora pardaga.